viza sentrdan vizaga topshirib chiqdim Angliyaga. Короче, shu janjal, urush nima bo'lyapti bilmayman. Вообще, yurib ketdimi? O'tib. Ozdopani klipida bitta model qizni urib ketishibdi, ko'rdinglarmi? Shu bo'lib yotdi hamma yoqda. Вообще, ya, просто vahvoy. Nimaga Ozdopani o'zi gapirib chiqmadi? Nimaga hamma jim turibdi? Nimaga Ozodopa buni o'zi olib chiqmadi publiku? Hammasini javobgarlikka tortish kerak. Rejissyorlarni hammasini bechora qiz invalid bo'lib qopti bir umrga. Endi farzand ham ko'ra olmaydi. Imni biodri singan farzand ko'ra olmaydi. Kapets, lecheniyaga qancha pul kerak? Nimaga Ozodopa yordam bermabdi? Nimaga operatsiyalarga yordam bermabdi? Hayronman. Короче, eshitishimcha $500 qo'liga berib qo'yishganda, Ko'ttiyni qiz deyishgan rejissyorlar. O aktrisa klipida Gelenwagen mingan aktrisa kichkina qiz yoniga odam olaylik, yoningizda odam bo'lsin desa, o'zim haydayman deb amiqchib qanjiq. Bitta qizni nogiron qilib qo'yibdi. Javobgarlikka tortish kerak. Nimaga jim o'tirishibdi? Nimaga заявление yozmagan? Что это такое? Я удивлена жестокостью людей. Ozodopa nimaga indamadi ekan? Nimaga publikaga olib chiqmadi? Meni klipimda shunaqa tragediya bo'ldi. Shunaqa Gelenwagen'da mana yoshlik qilib qo'ydi bu qiz deb Ozodopa nimaga publikaga olib chiqmadi ekan? Hayron qoldim. Капец! Это что это такое? Что творится? Что за криминал? Qo'shiqchimi, artistmi, hammasi zakonda oldida javob berish kerak. Men tak o'ylayman. U aktrisa hali qizil daroshkalarga chiqib olib maqtanib yurgan, men klipda o'ynadim degan qanjiqni qamash kerak. U qanjiq amdi, Gelenwagen amdi, ami yirig'ni qamash kerak 100%. Bu qizni og'zidan qanday ovqat o'tyapti ekan, hayron qolaman. Bitta odamni invalid qilib qo'yib, qanday ko'chada yurib degan, Ozodopa ham qanday spokойно yurib degan, yordam qilmasdan, hech narsa qilmasdan bechora qizga qancha pul kerak endi operatsiyaga. Kapets, я в шоке просто. Kutmagandim, Ozodopadan kutmagandim. Вообще. Mana shu qanjiq urib ketgan. Gelikda. Klip jarayonida, боже мой, klip jarayonida. Yo'q, твою мать, пиздец. Boshqa davlatda shunaqa bo'lsin, sudga berib ontar-tuntar qilib tashlashadi. Bоже мой, shunda bilamizki, qonun ishlayaptimi, yo'qmi? Qani ko'ramiz, shu qizni tarafini olib birorta o'tib chiqarmikin? Bitta klipda deb bitta qiz invalid bo'lib qolib ketaveradimi? Hech kim javobgarlikka tortilmaydimi? Что это такое? $500 berib qo'yishib, "Xayr, biz sizga связga chiqamiz. Siz больницада yotib turing" deb, "Всё, xayr ma'zur." U qiz chiqib olib klipdan qolib ketaveradimi? Qarayapsizlar. Заявление yozish kerak. Срочно Ozodopa. Allo. Endi ta'zi singan bo'lsa, unga implant qo'yish kerak. Implant falon pul turadi. Boshqa davlatda qilish kerak uni ham. Господи, детей родить нельзя. Koshmar. Hayotini to'ntar-ontar qilib yorib, indamay pulni bosda xonim konsertlarda qilib gapirib chiqmaydimi? Ozdopani o'zini oqlab qo'ymaydimi xalqning oldida gapirib chiqib? Hayron qoldim. Tan berib yordim, shu artistlarga tan berib qo'ydim. Ozdopani har doim hurmat qilardim. Kapets.